Leksiyalarımızı davamlaştırıyoruz, hürmetli vatandaşlarım. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi ikki partiya a'zolaridan tashkillangan vakillar umumi Dharamsalada Hindistonning vaziri Modi bilan ko'rishdi. Mavzuli xabar 5-ayning 13 kunlik Amerika Ovoz radiosining Xitoy tel programmasida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Avom palatasi Assallıqlar başlığı Nancy Pelosi yetakchiligidagi Amerikadagi ikki partiya a'zolaridan tashkillangan vakillar umumi haftaning 4-kuni Hindistonning Dharamsala o'lkasida Hindistonning vaziri Modi bilan suhbat o'tkazib, ikki taraf munosabatini va rayonning bexatarligini muhokama qildi. Nancy Pelosi Hindistonning vaziri Modi bilan nurg'un masalalar bo'yicha jumladan hamkorlashish, zo'ravonlik qarshi va klimat o'zgarishi hamda Tibetni o'z ichiga olgan holda kishilik huquq masalasi qatorliq masalalar bo'yicha fikr almashtirdi. Nancy Pelosi mundaq ko'rsatdi. Vakillar umiga Hindiston hukumat taraf yuqori darajalik amaldori bilan suhbatlashganda Hindiston hukumati va Hindiston xalqining hürmetlik Dalai Lama'ni qo'yniga elib, Dharamsalada turishga o'rin berib, Tibet xalqining Hindistonda turmush ko'chirishini qo'llaganligiga rahmat aytamiz. Diqqat, hurmatli vatandosh. Nancy Pelosi xonimga aloqador blogida mundaq ko'rsatildi. Vakillar umiga Dharamsalada 2 kun to'xtadi. Dalai Lama va Tibet ma'muriyat markazining boshlig'i Lobsang Sangayni ziyorat qildi. Nancy Pelosi xonim haftaning 3-kuni o'tkazilgan qarshilish marosimida mundaq ko'rsatdi. Vakillar umiga Dharamsalada hurmatli Dalai Lamaga hurmat bildirdi. Nancy Pelosi xonim mehribonlik va odamgarchilik bilan to'liq umidvor edi. Diqqat. Nancy Pelosi xonim mehribonlik va odamgarchilik bilan to'liq umidvor edi. Nancy Pelosi xonim yana Tibet ishlarini davomli qo'llaydiganligi to'g'risida va'da berdi. Nancy Pelosi xonim mundaq ko'rsat, Jungo hukumatining Tibetlarning diniy e'tiqodi, madaniyati va tilini yo'qotmoqchi bo'lgan rahmsiz vositalari dunyoning vijdoniga xiras e'lon qildi. Biz bu xirisga yuzlanamiz. Biz birlikda tirishchanlik ko'rsatib, o xirisga yuzlanamiz. Cumhuriyetçiler Partisi'nin Devlet Meclisi Avam Palatası'na a'zo bo'lgan Jim Sensenbrenner bundaq ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Tibetlar bilan ittifoqlashib, yonma-yon turib, Tibetlarni favqulodda, balki yana favqulodda uzun zamonlardan beri eksploatatsiya qilib kelgan zamondan qutuldirmiz. Diqqat vatandoshim. Sensenbrenner nima dedi? Jim Sensenbrenner mundaq dedi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Tibetlar bilan ittifoqlashib, yonma-yon turib, Tibetlarni favqulodda, balki yana favqulodda uzun zamonlardan beri eksploatatsiya qilib kelgan zamondan qutuldirmiz. Nancy Pelosi xonim mundaq ko'rsat, Tibet haqiqiy holda o'zini o'zi boshqarishga erishish uchun Jungo rahbarlari bilan Tibet doiralari o'rtasidagi iddiviy ixtiloflarning orliqini qisqartirish kerak. Nancy Pelosi xonim mundaq ko'rsatdi. Jungoda ma'lum kishilarga nisbatan aytganda, haqiqiy holda o'zini o'zi boshqaradigan Tibetni tasavvur qilg'ili bo'lmaydi. O xabarda undaq deyildi, ma xabarda mundaq deyilgan ekan, men xilma-xil tarjima qildim, kechiringlar. Bizga nisbatan aytganda Tibetlarning o'zini o'zi boshqarishi bu muqarrardir. Shuning uchun biz ularga nisbatan aytgan tasavvur qilg'ili bo'lmaydigan, bizga nisbatan aytganda muqarrar bo'lgan bu ikki xil ideya o'ttirisidagi oraliqni qisqartirishimiz kerak. Diqqat vatandoshim Turan efendi. Dalai Lama vakillar umiga mundaq dedi. Tibetlar o'zini o'zi boshqarish uchun qarshilik ko'rsatganda
qural ishlatmaydi. O zo'ravonlik qilmaslikqa, insonparvarlik bilan odamgarchilikka yana bir qatam murojaat e'lon qildi.